Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan eng shov-shuvli xabarlar. Go'dakalarni savol mashinadan chiqaring. Qo'ygan ishimni afsusdaman. Buni oldini olib bartaraf qilamiz hozir. Noto'g'ri chiroqlardan foydalangan uchun uzr so'rayman. O'g'lim ham boshqaradi net. Balkim o'g'lim bo'lgandir. Bugun ishimizdan pushaymonmiz. Juramiz ukasini to'yida chaqirdi, iltimos qildi. Sodir etilgan yo'l transport hodisalari bo'yicha batafsil ma'lumotlar. Hozirda ushbu holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Qo'rqib ketdim, juda qattiq qo'rqdim. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi va Milliy gvardiya qo'mondonligi tomonidan tasdiqlangan qo'shma rejaga asosan amalga oshirilayotgan ishlar. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida dasturning bugungi sonida tanishtirib o'tamiz. Dastlab ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar beramiz. Xiva shahrida to'y marosimida yo'l harakatining boshqa ishtirokchilari uchun xavfli tarzda avtomobil boshqargan haydovchi ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarining e'tirozlariga sababchi bo'ldi. Xorazm viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchiga nisbatan tegishli chora ko'rildi. Ushbu holat Xiva shahrida sodir bo'lganligi aniqlandi va belgilangan tartibda ushbu yo'l harakati qoidalarini chetlab o'tgan Nexta avtomashina haydovchisining shaxsiga oydinlik kiritildi. Aniqlik kiritilishicha, ushbu haydovchi hali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan turib avariya holatini yuzaga keltirganligi ma'lum bo'ldi. Holat yuzasidan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan belgilangan tartibda qoidalarni chetlab o'tgan ushbu haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi 1-5 ikkinchi qismiga va 135-moddasi ikkinchi qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Samir Zoramov, Soyinda bir shoq qo'zatib qo'yadi, yo'ldakilardan so'rab bir mashinada chiqaring. Qaysi takrorlanmaydi. Каспийские ребятки груз. И наш взгляд, на наш взгляд верен. Старый ствол, ногу в пол, 63-й мерен. Siz tasvirlarda ko'rayotgan ushbu transport vositalari joriy yilning 25-oktyabr kuni Bog'oz tumanida to'y marosimlarida guruh-guruh bo'lib harakatlangan va ushbu Gentra rusumli avtomashina haydovchisi o'zi va o'zgalarining hayotini xavf ostida qoldirib, avariya holatini yuzaga keltirganligi videosi ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarining haqli e'tirozlariga sabab bo'ldi. Holat yuzasidan ushbu Gentra va Jetavor rusumli avtomashina haydovchilariga nisbatan to'y marosimlarida guruh-guruh bo'lib harakatlanganliklari bo'yicha Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 129-moddasi 1-chi qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shuningdek, ushbu Gentra rusumli avtomashina haydovchisiga o'zi va o'zgalarining hayotini xavf ostida qoldirib, avariya holatini yuzaga keltirganligi uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi 1-5 ikkinchi qismiga asosan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Va haydovchilar bilan kelgusida bunday xatti-harakatlarni boshqa sodir qilmasliklari yuzasidan profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. Yana bir shovvoz va unga nisbatan qo'llanilgan jazo bilan tanishing. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent shahar ko'chalarida qonun-qoidalarni pisand qilmagan bir qancha qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni bir vaqtning o'zida sodir etgan qo'shtirnoq ichidagi ko'cha qahramonlarining harakatlari shov-shuvga sabab bo'ldi. Aniqlanishicha, bir nechta qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni sodir etgan ushbu shovvozlar avtomobilni ham tegishli hujjatlarsiz boshqarganligi aniqlandi. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchilar zudlik bilan aniqlanib, ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va avtomashinalar jarima maydoniga joylashtirildi.
İctimoiy tarmoqlarda svetoforning taqiluvchi chirog'ida harakatlanib, boshqa harakat ishtirokchilarining hayotiga xavf tug'dirgan haydovchi ko'plab e'tirozlarga sababchi bo'ldi. Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan zudlik bilan haydovchi aniqlanib, unga nisbatan tegishli chora ko'rildi. Joriy yilning 29-oktyabr kuni Toshkent tumani Hasanboy shorahasida ushbu transport vositasi yo'lni bilmay qarama-qarshi harakatlangan va vositasini ijtimoiy tarmoqlarga qo'ygan hamda jamoatchilik ijtimoiy tarmoqlarida keng muhokamalarga sabab bo'lgan. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Namanganda haddidan oshgan haydovchi sarlavhasi bilan tarqalgan video yuzasidan tegishli chora ko'rildi. Ushbu haydovchini Namangan shahar Amir Temur ko'chasida to'xtatib tekshirganimda haydovchi avtomashinaga transport vositasiga maxsus qurilmalar, ya'ni sirena o'rnatib olganligi uchun, oldiga migalka chiroqlarini o'rnatib olganliklari uchun bu haydovchiga nisbatan amaldagi yo'l harakati qoidalarining 12-bandiga asosan bayonnoma rasmiylashtirib, mashinalarni vaqtincha jarimadan so'y qo'yildi. Qo'ygan narsalarim mumkin emasligi haqida tushuncha berishdi, tushuntirib ishlarni olib borishdi. Qo'ygan ishimdan afsusdaman. Buni oldini olib bartaraf qilamiz hozir. Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda boshqa harakat ishtirokchilarining tunda harakatlanishiga xalaqit qilib, mumkin bo'lmagan chiroqlardan foydalangan haydovchiga nisbatan tegishli chora ko'rildi. 75-32 QA davlat raqami Lacetti rusumli avtomashinamni noto'g'ri chiroqlardan foydalangani uchun uzr so'rayman. Yana to'y marosimi va guruh-guruh bo'lib harakatlanish. Samarqand viloyati Pastarg'om tumanida nikoh to'y marosimida guruh-guruh bo'lib harakatlanib, o'zi o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan avtomashina boshqargan shovvozlarga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Samarqandda navbatdagi nikoh to'yi marosimida guruh-guruh bo'lib harakatlanib, turli qo'pol qoidabuzarliklar sodir etib harakatlangan haydovchilarning videosi ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Ular Pastarg'om tumani ko'chalari bo'ylab bu qoidabuzarliklarni sodir etgan. Ayni paytda yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan qoidabuzar haydovchilar topildi hamda ularga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rildi. Ular bilan tushuntirishlari bu kabi holatlar takroran sodir etilmasligi yuzasidan olib borilyapti. Meniki mashina. Siz aksiyada ishtirok etgandingiz, to'g'rimi? Ha, ishtirok etgan bo'lsam. Kim mashinani kim boshqargan? O'g'lim ham boshqaradi, net. Balkim o'g'lim bo'lgandir. O'g'lingiz boshqargan bo'lsa, endi o'g'lingiz tarbiyasiga qanday qaraysiz? Endi urushaman borib. Boshqacha qarayman. Oqibatlari haqida endi ko'p narsa chiqish mumkin. Boshqa qaytarilmay qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Juramiz ukasini to'yida chaqirdi, iltimos qildi. Endi zaks bilmaymiz-ku, endi shu yerda yurdik. Pushaymonmi? Pushaymonmiz qilgan ishimizdan. Necha yildan beri mashina haydaysiz? Ha, 4-5 yillardan beri haydaymiz. Boshqa takrorlanmaydi. Boshqa aytarmayman. Pushaymonmiz qilgan ishimizdan. Shu 10 yildan beri yuramiz. Juramda ukasini to'yida shunda sari yana shug'ullik qilibmizlar. Boshqa qaytarilmaydi, uzr so'rayman ichki ishlar xodimlaridan, GAI xodimlaridan. Shuningdek,
Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Gentra rusumli avtomobil qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi. Samarqand viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchi aniqlanib, unga nisbatan tegishli chora ko'rildi. Endi esa ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yo'l transport hodisalari bo'yicha ma'lumot beramiz. Toshkent viloyati Ohangaron tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi yuzasidan ma'lumot bilan tanishing. Joriy yilning 4-noyabr kuni soat taxminan 7:00 Toshkent viloyati Ohangaron tumanidagi avtomobil yo'lida Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi yo'lning mumkin bo'lmagan qismidan qayrilib olayotgan haydovchi boshqaruvidagi Isuzu rusumli avtobus bilan to'qnashgan. Hodisadan so'ng transport vositalarida bo'lgan fuqarolar avtomobil salonidan chiqarib olingan, vafot etganlar yo'q. Birozdan so'ng avtoulovda qisqa tutashuv yuz berib, yong'in kelib chiqqan. Yong'in hududiy favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan bartaraf etilgan. Yong'in natijasida atrofdagi boshqa fuqarolarga zarar yetmagan. Mazkur holat yuzasidan Ohangaron tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilayotganligini ma'lum qilamiz. Bundan tashqari hafta davomida ijtimoiy tarmoqlarda Taxtaqoracha perivalida Cobalt rusumli avtomashinani tosh bosib qoldi sarlahasi bilan xabarlar tarqalib shov-shuvga sabab bo'ldi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan berilgan ma'lumotga ko'ra, joriy yilning 6-noyabr kuni soat 16:00 Qashqadaryo viloyatining Kitob tumani hududidan o'tgan M39 avtomobil yo'lining 1138-kilometrida Kitob-Samarqand yo'nalishida harakatlangan Cobalt rusumli avtomobilni tog' qiyaligidan yog'ingarchilik natijasida namlanish hisobiga nomustahkam xarsang tosh tushib bosib qolgan. Hodisa oqibatida avtomobil salonida bo'lgan 3 nafar fuqarolar vafot etgan. Hodisa joyiga Favqulodda vaziyatlar vazirligining qutqaruvchilari boshchiligidagi yo'l patrul xizmati, tez tibbiy yordam hamda boshqa tegishli tashkilotlar xodimlari yetib borib, vaziyat oqibatlarini bartaraf etgan. Shuningdek, vazirlik respublikamiz hududlaridagi dovonlar orqali harakatlanuvchi haydovchilardan yog'ingarchilik mavsumidagi vaziyatdan kelib chiqib, ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlarini, xavfli uchastkalarga transport vositalarini to'xtatmaslik hamda ogohlantiruvchi va taqiqlovchi belgilarga rioya etishlarini so'ragan. İçki İşler Vazirliği, Cemaat Hafsızlığı Departamenti, Yol Hareketi Hafsızlığı Hizmeti, Kamçık Doğanı boyunca yol patrol hizmeti kodumları. Hem de Kamçık yollarda faydalanışı ülkeler korkunası mahsul kodumları, Favqulodda Vaziyatlar Vazirliği mutaxassisleri bilan birgalikda Kamçık Doğanı hududundan ötüvçi A373 avtomobil yo'lining xavfli uchastkalari, ya'ni tosh ko'chkisi bo'lish ehtimoli mavjud bo'lgan uchastkalarda maxsus tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ushbu tadbirlarni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad kelgusida turli xil turmushsiz hodisalarni oldini olishdan iborat. Dovon hududidan o'tuvchi 373 avtomobil yo'lining barcha xavfli uchastkalarida, ya'ni toshlar tushishi ehtimoli bo'lgan hududlarda 1:26 ogohlantiruvchi yo'l belgilari o'rnatilib, to'liq jihozlangan. Yana ota-onalarga murojaat qilamiz va takrorlaymiz. Voyaga yetmagan farzandingizga aslo rol boshqaruvni ishonib topshirmang. Farzandingizning bo'sh vaqtlarida nimalar bilan shug'ullanayotganligini nazorat qiling. Sizlar uchun yana bir ogohlik. Namanganda 9-sinf maktab o'quvchisi yo'l transport hodisasi sodir etdi. Batafsil endigi lavhamizda tanishing. Cheklanganini ifodalovchi yo'l belgisi, ammo u yuqori tezlik hisobiga urib yiqitildi. Yana voyaga yetmagan o'quvchilar holat haqida batafsil hozir tanishtirib o'tamiz. Namangan shahar Amir Temur ko'chasi. Ushbu ko'chada 34-sonli umumta'lim maktabi, yuridik texnikumi va o'quv markazlari joylashgan. Shu boisdan bu hududga tezlikni cheklash belgilari o'rnatilgan. Barcha haydovchilar belgilangan tezlikda harakatlanayotgan bir vaqtda ushbu Gentra avtomashinasi xavfli vaziyatni yuzaga keltirdi. Ha, 2024-yil 2-noyabr kuni soat 10:00 chamasida Namangan viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Namangan shahar Amir Temur ko'chasiga
yetib keldik. Shu ko'chaga kelganimizda Lacetti rusumli 50M286SB davlat raqam belgili transport vositasi avtohalokatga uchraganligini ko'rdik. Avtohalokat bo'yicha surishtiruv ishlarini olib borganimizda ushbu transport vositasini voyaga yetmagan Davlatobod tumanida joylashgan xususiy maktabni 9 sinf o'quvchisi o'zini o'rtog'i bilan transport vositasini egasidan 150 ming so'm pul evaziga ijaraga olib haydaganligi aniqlandi. Hozirda ushbu holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Voqea sodir bo'lgan vaqtda qattiq qo'rqib ketganimdan ko'zimni yumib oldim degan 9-sinf tajribasiz haydovchi avvaliga avtomashina akasiga tegishli deya yolg'on so'zlab, keyinroq aslida ijaraga olganini bildirdi. Ertalab chiqdi, soat adashmasam 9lar atrofida edi. 9larda oldim mashina, soat 11gacha o'lingan, 2 soatga. Keyin obshe 150 ming 2 soatdan gaplashganmiz. Keyin kolsoyda baqarib ketganda mashina nasıl sodir bo'ldi. Qo'rqib ketdim, juda qattiq qo'rqdim. Ulupulish o'yladim, keyin o'zimga cho'loq pulish, hech qanday miyaga keldi. Hech kimga minmaslikni tavsiya qilaman, qaytib rolga o'tirmaymiz. Arzimagan pul evaziga voyaga yetmagan bolalarga avtomashina kalitini topshirib qo'yayotgan ijrochilar nahotki bu harakatlari bilan kimlarningdir qattiq jabrlanishi yoki halok bo'lishiga sabab bo'lib qolishlari haqida hech o'ylab ko'rishmaydi. Bilmam, endi boshqa qaytarilmaydi, uzr, yoshlik qilib qo'yman. Xudo asrabdi-da, endi holatda afsusdaman. Holat yuzasidan bolaning otasi bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, unga voyaga yetmagan farzandini maktabga borib kelishini nazorat qilishi, uning harakatlaridan doimiy xabardor bo'lib borish lozimligi tushuntirildi. Bolasining bu harakatidan bugun avtomashinaning o'zi shikastlangan bo'lsa, holatni e'tiborsiz qoldirish keyingi gal katta musibatga sabab bo'lishi mumkinligi borasida qat'iy ogohlantirishlar berildi. Bugun ertalabki holat soat 8:00 atroflarida farzandimizni doimiy ravishda shoferlari qarmog'ida o'qishga jo'natdik. Maktabga yetib kelgandan so'ng og'aynilar bilan birgalikda rentkardan 150 ming so'mga Gentra mashinasini ijaraga olishibdi. Gentra mashinasi bilan Shodiyona chorrahasida ozgina yo'l transport hodisasiga uchrashibdi. Baxtsiz hodisaga Allohga bayda shukr, farzandimiz yo'lda yo'lovchi sog'-salomat. Faqat texnikki holat bo'lgan. Dan xodimlari ogohlantirishdi, tushuntirishlar olib borishdi. Bularga ming rahmat. Past hodisaga ancha jiddiy bo'lishga sal qo'pdi. Bundan buyon hol hayotda farzandimiz tarbiyasiga e'tibor qaratib, bunaqa vaziyatda takrorlanmasligiga va'da beramiz. Ota-onalardan iltimos qilamizki, farzandlarning tarbiyasida shu rentkarlarga ijara olmaslikka qattiq e'tibor qaratishlarini, sababiki o'zlarining birinchi o'rinda farzandlarining hayoti qolaversa yo'lovchi, peshoqot, o'quvchi bolalarning hayoti baribir hammamizga jam holatda zarur. Shuning e'tibor qaratishni so'rab qolamiz. Rentkar ijaraga beruvchilarga ham faqat pravasi bor, yoshi mos, hamma talablarga, qonun talablariga javob beradigan shoferga berishlarini iltimos qilib so'raymiz. Joriy yilning 2-oktyabr kuni sodir bo'lgan og'ir oqibatli avtohalokat ham aynan ijaraga olingan avtomashina va voyaga yetmaganlar ishtirokida yuzaga kelgan edi. Hurmatli ota-onalar, farzandingiz hayotiga befarq bo'lmang. Unga avtomashina boshqarishi uchun sharoit yaratib, hayotiga xavf solib qo'yishingiz mumkin. Voyaga yetmaganlarga ijaraga transport vositasi berayotgan shaxslarni esa ogohlantiramiz. Arzimas pul uchun insonlar umrini o'yin qilayotgan sizdek kimsalar qonun oldida albatta javob beradi. Yo'llarimizda bolalar ishtirokidagi ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish barchaning burchi ekanligi hech kimga sir emas. Ayniqsa maktab va maktabgacha ta'lim muassasalariga qatnovchi bolajonlarning hayotini yo'llarda xavf ostiga qo'ymaslik xizmatimizning asosiy vazifalaridan biridir. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiya qo'mondonligi o'rtasida qo'shma reja tasdiqlandi. Endi Milliy gvardiya qo'mondonligida faoliyat yuritayotgan bolalar bilan ishlash bo'linmalarining inspektor-psixologlari va yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda ishlar olib boriladi. Ushbu rejaga ko'ra o'quvchilar va ota-onalar ishtirokida muhokama yig'ilishlari hamda targ'ibot tadbirlarini o'tkazish belgilandi.
O'zbekiston Respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi 190-sonli Vazirlar Mahkamasining ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish to'g'risidagi 212-sonli qarorlar ijrosini ta'minlash o'quvchi yoshlarga yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida yo'l harakati qoidalarini o'rgatib borish bo'yicha qo'shma reja ijrosini ta'minlash maqsadida Navoiy viloyatida Milliy gvardiya Navoiy viloyati bo'yicha boshqarmasi bilan hamkorlikda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Yaqinda viloyatda faoliyat yuritayotgan umumta'lim maktablariga biriktirilgan inspektor psixologlar ishtirokida mazkur qo'shma rejada ko'zda tutilgan ishlar yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Dastlab ta'lim muassasalari bilan hamkorlik qilish guruhi katta inspektori tomonidan ushbu qo'shma rejaning maqsadi va vazifalari o'qib eshitilib, hamkorlikda bajarilishi lozim bo'lgan topshiriqlar kelishib olindi. Maktab o'quvchilari ishtirokida sodir bo'layotgan huquqbuzarlik va jinoyatchilikning oldini olish ularning yo'llarda tartibli harakatlanishlarini tashkil etish, muntazam ravishda ota-onalar bilan profilaktik suhbatlarni amalga oshirish xususida fikr-mulohazalar yuritildi. Shundan so'ng rahbariyat ko'rsatmasiga asosan 2022, 2023 hamda 2024 yillar davomida tashkil etilgan yo'l harakati qoidalari sinf xonalari o'rganildi. Navoiy shahridagi 18-chi, 19-chi, 20-chi sonli umumta'lim maktablarida mavjud sinf xonalari o'rganilib, aniqlangan kamchiliklar yuzasidan dalolatnoma tuzilgan holda zudlik bilan bartaraf qilish uchun muddat belgilandi. Shuningdek, maktab ma'muriyati yo'l harakati yosh targ'ibotchisi klubi faoliyatini to'liq yo'lga qo'yishi, talab olingan o'quvchilarning tegishli buyruqlarini tasdiqlash va bu amaliyotdan samarali foydalanish xususida ogohlantirildi. Navoiy viloyatida jami 367 ta umumta'lim muassasasi mavjud bo'lib, respublika rahbariyati tomonidan 2022, 2023 hamda 2024 o'quv yili davomida 163 ta yo'l harakati o'rgatish sinf xonalari tashkil etildi hamda foydalanishga topshirildi. 5 turdagi, ya'ni yo'llarda harakatlanish tartibini o'zida aks etgan stendlar, svetoforlar, televizorlar, kompyuterlar va shunga o'xshash jihozlar bilan ta'mirlangan sinf xonalarini ko'zdan kechirilib, jihozlarning saqlanish holati hamda ulardan foydalanish tartibi o'rganildi. Shuningdek, umumta'lim muassasalarida tashkil etilgan yo'l harakati yosh targ'ibotchisi klubi faoliyati ham o'rganilib, ularning tegishli hujjatlari ko'zdan kechirildi hamda klub a'zolari bilan uchrashib, ularga boshlang'ich sinf o'quvchilariga qay tartibda o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish bo'yicha master-klass o'tkazildi. Aniqlangan kamchiliklar yuzasidan Navoiy viloyati xalq ta'lim boshqarmasiga taqdimnomalar kiritilishi yo'lga qo'yilgan. Barcha umumta'lim muassasasi rahbarlari yo'l harakati o'rgatish sinf xonalaridan unumli foydalanib, bolalar harakatlanish madaniyatini shakllantirishda o'z hissangizni qo'shishingizni so'rab qolaman. Targ'ibot tadbirlari Navoiy innovatsiyalar oliygohining talaba yoshlari bilan davom ettirildi. Yo'l transport hodisalarining oldini olish va kiber tahdidlarga qarshi kurashish mavzularida ma'ruzalar qilinib, bugun respublikamiz miqyosida sodir bo'layotgan huquqbuzarlik va jinoyatchilik holatlari, ulardan himoyalanish haqida ma'lumotlar berildi. Barcha birdek yo'l harakati qoidalariga amal qilish aytilib, amal qilinmasligining ayanchli yakunlari bilan tanishtirildi. Endi esa Qamchiq dovonining arim hududlaridagi tezlik me'yorlariga o'zgartirish kiritilganligi bo'yicha ogohlantiramiz. Yil 7 mart kunidagi Namangan viloyati hokimining qaroriga asosan Qamchiq dovoni hududidan o'tuvchi 373 avtomobil yo'lining 221 hamda 268 kilometrlari oralig'ida dovon hududida transport vositalarining xavfsiz, uzluksiz harakatini tashkil etish maqsadida yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida transport vositalarining tezligiga cheklov o'rnatilgan. Bu bo'yicha yo'llarda dovon hududida mana bu kabi axborot ishora yo'l belgilari to'liq o'rnatilgan, jihozlangan. Ushbu qarorga asosan 221-268 kilometr hududida transport vositalariga tezlik quyidagicha belgilandi. Ya'ni ushbu yo'l belgilarida ham ko'rib turibsizki, yengil transport vositalari, avtomobillar uchun maksimal cheklangan tezlik soatiga 80 kilometr, yuk avtomashinasi haydovchilariga esa eng yuqori cheklangan tezlik soatiga 50 kilometr. Tirkama bilan birgalikda harakatlanadigan transport vositalari uchun ham eng yuqori cheklangan tezlik soatiga
50 kilometre kılıp belgilendi. Hurmatlı haydovchilar, ushbu yol belgilariga, yol harakat qoidalariga qat'iy amal qilib, devor hududidan sergak o'xshar bo'lib harakatlanishlaringizni so'rab qolamiz. A373 avtomobil yo'lining 231 kilometrda harakatlanib kelayotgan xavfli burilish qismi tik balandlikka chiqishda transport vositasi boshqaruvni yo'qotib, rulni keskin burganligi sababli avtomashina chap tomonga yiqilgan. Toshkent vodiy yo'nalishida harakatlanib kelib 196 kilometrda yo'lni xavfli burilish qismida boshqaruvni yo'qotib chap tomonga yiqilgan. Yo'lni xavfli burilishini inobatga olmasdan avtomashina boshqaruvni yo'qotib o'ng tomonga ag'darilyapti. Haydovchi mana xavfli burilishga kelyapti. Transport vositasini tezligi me'yordan oshchi bo'lganligi sababli mana bu joyda mana avtomashina ag'darilyapti. A373 avtomobil yo'lining 223 kilometrda turibmiz. Vodiy Toshkent yo'nalish. Ushbu hududda ham xavfli burilishlar yo'lni teknik shartlik uchastkalari joylashganligi sababli haydovchilarni oldindagi xavf-xatarlardan ogohlantirish maqsadida axborot ishora yo'l belgilari bilan to'liq jihozlangan. Mazkur hududda yuk avtomashinalari haydovchilarining yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzib, ya'ni tog' tormizidan foydalanmasliklari oqibatida joriy yil boshidan bir nechta og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari, ya'ni odamlar o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'ldi. Mazkur hududdan transport vositalarini xavfsiz hamda to'xtovsiz boshqarib o'tishning asosiy talabi bu transport vositasi tezligini belgilangan me'yordan oshirmasliklari lozim. Bundan tashqari, yuk avtomashinalari haydovchilaridan esa tog' tormizidan muntazam ravishda foydalanishlari talab etiladi. Yurtimizda kuz yog'ingarchiliklar mavsumi boshlandi. Harakat ishtirokchilari yo'llarda xavfsiz va ishonchli harakatlanishlarini ta'minlash maqsadida yo'l patrul xizmati inspektorlari kun-tun har qanday ob-havo sharoitida xizmatda bo'lishini unutmang. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz shulardan iborat edi. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar bilan men Dilnoza Rajabova tanishtirdim. Eng so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Hafta davomida sizlarga a'lo kayfiyat va xavfsiz yo'llar yor bo'lsin. Xayr, salomat bo'ling.